Ushbu kuxnada 450 dollarlik xato qilindi. Assalomu alaykum. Navbatdagi ishimizni topshirdik. Bu ishimizni 490 joyga yasalgan. Ko'rishingiz mumkin, patologgacha qilib yasalgan. Mana shu patolog, kafil razmerlarini keltirgungacha kamida biz 5 marta keldik. Razmerlarni ustolga berib ketamiz, ustolani tekshiramiz, boshqa qilamiz. Shunda ham xato qilib qo'ygan joyi bo'ldi. Va mana ishni bitirdik. Ko'rishingiz mumkin, bu yo tarafda Aristonni tiqib o'rganmiz. Asosiysi tepaga boshqaruv tepaga qoldirilgan. Bu yerda bunaqa joy qoldirib turib, ko'proq foydalanish uchun mana shunaqa joy qoldirib ketganmiz. Bu yerda duxovka, buni tepasidan o'zini atsak, bemalol ishlatadigan qilib, polkali qilib qilganmiz. Va bu yoq tarafida dizaynda ko'rsatilgandek, 3D dizaynda berilgandek qilib